Thank you all for coming to a session on internal audit. It's probably when you read it, not your favorite topic. Keyingi paytlarda tez-tez qulog'imizga chalinayotgan ichki audit nima? Uning vazifalari, tizimdagi o'rni qanday? Shu kabi savollarga javob topish va ularni agrar sohadagi ahamiyatini tushuntirish maqsadida Toshkent davlat agrar oliygohida o'quv trening tashkil etildi. Biz mana shu yangi ichki audit mexanizmini sizlarga bir yaxshi vosita sifatida ko'rishingizni hamda undan faoliyatingiz uchun foydalanishingizni xohlaymiz. Ichki audit boshqaruv hamkori mavzusida o'tkazilgan o'quv trening Yevropa ittifoqining Ask Facility loyihasi doirasida xalqaro darajadagi mutaxassis ishtirokida olib borildi. Treningdagi ishtirokchilarning savol-javoblaridan ham ular ichki auditga qiziqish bildirishayotganini va buning tizimga joriy etilishi nafaqat tashkilot uchun, balki xodimlarning haqqoniy tarzda faoliyat olib borishlarida ham ahamiyatli ekanini bilib oldik. Ma'lumki, vazirlik tizimida boshqarma boshliqlarining o'rni muhim, boshqarma boshliqlari esa ish boshqaruvchi darajasidagi mutaxassislar hisoblanishadi. Ular ichki audit bilan bog'liq islohotda o'z o'rnini va vazifalarini to'liq tushunishi kerak. Bu esa ichki auditni tizimda shakllantirishni osonlashtiradi. Treningda aynan boshqarma boshliqlarini jalb etilganligining sababi ham mana shu. Ichki auditning bugungi Qishloq xo'jaligi vazirligidagi o'rni qanday? Bu bo'linma agrar soha rivojiga xizmat qila oladimi? Savolimizga mutaxassis o'z fikrlarini bildirdi. Hozir kunda administrativ loyihalardan so'ng vazirlikda ichki audit, compliance va korrupsiyaga qarshi yo'nalishda boshqarma shakllantirildi. Bu o'rinda biz asosiy e'tiborni shu boshqarma tasarrufidan ichki audit bo'linmasi xodimlari bilan uni vazifalari bilan alohida ajratishga qaratilgan. Maqsadimiz ichki audit bu butunlay vazirlikdan boshqarmalarga yoki ma'lum bir vazir o'rinbosarlariga hisobdor bo'lmasdan, balki to'g'ridan-to'g'ri vazirga hisobdorlik bo'yicha vazifalar yuklatilgan bo'lishi kerak. Shu o'rinda biz o'z maslahatlarimizdan beramiz.